Sanatını sizlere icra etmirsek, rahmet. Sanatkar, karsakke zor deydi bizim dağına halkımız. Sağ olun. Kulon Derviş Stüdyası takdim etadı. Eksperimental icadi düşme. İlmi fantastik ham, tüger realistik ham, aslo tarihin ham bo'lmagan Mikhail Bulgakovning Ivan Vasilyevich nomli pyesasiga o'xshatmas. O'g'lon Darveshning ikki boja o'z sevgilisini o'zgartiradi asar asosida suratga olinmay qolgan film namoyish etiladi. O'zbekfilm kinostudiyasida dublyaj qilingan. Mashhur voqea Assalom, bizlarni kutganlar, assalom, bizga jo'natganlar, assalom, bizlarni kutganlar, assalom, bizga jo'natganlar. Dugonalar bormisiz, samonmisiz? Dugonalar bormisiz, samonmisiz? Sizni Grinda tanimayapman. Kimsiz? Sergey Bondarchuk? Yo'q. Yuri Nikulin. Yo'q. O ajab. Inmakentis Maksimovskiy. Boshida sen mana sayoqqa qana oshna bo'ldim. Tanishim, tanishimsiz. Ye, boja, qalaysan? Bu dollardan ko'rinmay ketdi. Mana keldim, vada. Esingdami? Bir qizni ko'rsataman deb rosa quloqqa tetganding. Har kuni o'sha qizni o'ylaganim. Aytgancha, o'zimni sevgilim bor deganding-ku, nima bo'ldi? Bor-u, lekin u menga to'g'ri kelmaydi. Ana u kuni menga nima dedi degin? Nima dedi? Ha, aytgancha. Demak, senga boshqa bir suyukli yor topish kerak, shundaymi? Shunday. Kel, hozir men senga bir qizning ta'rifini aytib beraman. Qadim zamonlar, bundan yillar avval, sochlari uzun, bir go'zal bo'lgan ekan. Menga ta'rif emas, o'zi kerak. Bor, senga ishonib o'tiribman. Men ketdim. Mayli, faqat o'sha qizni ko'rsatsang bo'ldi. O'zi sen sevgini qayoqdan ham bilarding? Voy, sevgini men bilaman-da, e? Sevgilim ham bor. Uncha ko'p emas, 5-6. Gapini qara-yu. A o'zi bir otboqar bola bo'lsang, a qizlarni sen sevishga o'layma. U gapimga javob beraman-u. Hamma qizlar menga kelib nima deydi bilasanmi? Xo'sh, nima der ekan? Degaman. Lekin shular ichida bir go'zal qiz bor edi. Ismi nima edi o'sha go'zal qizingni? Ilola. Biz juda baxtli edik. Ye, nima bo'ldi? Xomush ko'rinasan? Hozir qani o'sha sevgili? Sen dilim aytmasam dedim. Aa, tashlab ketdimi? La bo'ldi. Yorni sevsam ochiqlar. Qaldir sevsam yor yig'lar. Yorni sevsam ochiqlar. Qaldir sevsam yor yig'lar. Menga qara, adri ham boja. Otni qo'yib tur, sevgilingdan gapir. Nima uchun tashlab ketdi o'zi? O'zimda gunoh. Kir bo'lgan shu ko'zimda gunoh.
kelganda sabr qilib, baxt kelganda shukr qil. Dod desang ham, voy desang ham, taqdirdagi bo'ladi. Qo'y o'sha qizni, buncha ohu faryod qilasan. Axir, bu kishi shunday kichi, singlim deryodurman. Qarosin qarol, shundan ziyodurman. Yaxshisi, oshna, boyagi sevgiling bilan achovlashib yurganingga shukur qil. Qanaqa edi o'sha yoring? Mani yorim. Mani yorim? Shili shili yorim, yolg'izgina yorim. Shili shili yorim. Voy toba, shili shili yorim bo'larkan. Hili hili go'sht bo'lishi mumkin, hili hili somsa bo'lishi mumkin, xuddi kabob, tabak. Menga qara, qorning ochmi? Ha, ozmas. Ovqat yemasan bo'lmaydi. Yemasang nima bo'ladi? Qurbon bo'laman. Qurbon bo'laman. Qurbon bo'laman. Sevgiling bo'lsa, pazanda bo'lsa, ovqatlar pishirsa, qanday baxtlisan. Kel oshna, hozir ikkalamiz shu yerdan o'z baxtimizni izlaymiz. Misol uchun ro'parangda bir chiroyli qiz o'tiribdi. Nima deyapti? Aytishim, aytishim shartmadi oshiqligimni. Yaxshi fikr. Yasha. Sendan boshqasi o'lmasin. Ho. Mana shu qizni hoziroq sevaman. Bo'ladimi? Xo'sh, mana bu chi? Bo'ladimi? Ani endi ishga kirish. Aravani qurib olib qoch. Agar oshirayin, o'ning tabosa. Qo'shni aytishlarga yo'q qo'ymayman. Men yo'g'imda gap qiyshondan chiqib ketdilar. Reportajlaring yaramaydi. Ammo hech zamonaviy qo'shni aytish lozim. Qanaqa edi haligi? Boru. Go'zal. Shu to'g'risini aytsam, men sevadigan qizga juda ham o'xshab ketar ekan. Endi oshna bu yog'ini menga qo'yib beraver. Voy, nima deyapsan? Bu qiz meniki, xo'pmi? Yur, muhabbat ketdi. Muhabbat olib qayoqqa sormoqchisan, boja? A sen boja desam, a sen o'g'ing boja ekansan. Qo'y. Bo'pti, hazirlashdim. Aytgancha, qizning ismi nima ekan? So'ra-so'ra. Ismi sharflarni. To'xta. Meni maqtab qo'y. Men kimman? Men sizga aytsam, bu bola aqlli, dono. Bu bolaga yo'qmas ishton kimay yursa ham, yo'qmas ishton kimay yursa ham, aycha bo'lib chabir yurgan toy bola, shirin bola. Qarang birodar, restoraningizda alohida xonasi yo'q. Tezli oshpotdi, o'g'ayno. Qanishga aralashma. Nimalar deyapsan? Qizni qara arazlab qoldi. Voy, bizni arazla dengizmi? Oh, boy, we cha, top jamal, posh goes a popping dick, lap that is a bunch of dick. We're not singing like a geek. When the good angel was, but he got the man. Shoh deysizlar, hammangiz g'iybatchilarni shohlarga mazali o'ylaysiz. Bo'lmaganda g'iybatchilarni g'iybati bu. Shohlarning shu zararli bo'lgani uchun ham bizga tinchini o'stirib turishlari kerak. Zarol jurnalida nerv hujayralari
qaydan ishlanmaydi degan. Nimasini aytasan ulug' shoh? Kecha kunduz asalaridek tinim bilmaysan. Margoh, ahvolimga tushmagan faqat. Siz, yana bir yunkadan desak. Yaxshilik bilan. Bo'ldimi?